Bugun birgalikda makiyaj qilamiz. Makiyaj qilishdan oldin doim ko'zimga konsiler suraman. Konsilerni yaxshilab rastoshovka qilgandan keyin och jigarrang rang bilan ko'zimni chizig'i bor joyiga shunaqa qilib rastoshovka qilib olaman. Keyin sal to'qroq jigarrang olib ko'zimni chetiga surib, uni ham rastoshovka qilib olaman. Keyin mana shunaqa yaltiroq tengni ko'zim o'rtasiga suraman va ko'zimni chekkasiga urg'u sifatida bleskli yaltiroq yashil ottенкаga beradigan rangdagi tengni suraman. Tush, podvodka va makiyajimiz yarmi deyarli tayyor bo'ladi. Mana shu podvodka Kabaret podvodkasi rosa ham yoqadi. Tush ham shu Kabaret firmasiniki. BB krem esa Dr. Sirokovning BB kremini yaqindan beri ishlataman. Ozgina rangi menga ochliroq qiladi, lekin qo'l bilan surganda menga juda surilishi yoqdi, yuzga singib ketadi. Rangingiz bilan bir xil bo'ladi. Lab qalam Mistayiz pomada Peri tintini 25 raqami. Ozroq blesk va makiyaj tayyor.